Bugun 21-iyun yer yuzi aholisi qiziqarli astronomik hodisaga guvoh bo'ladi. Ya'ni halqasimon quyosh tutilishini kuzatish mumkin. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Astronomiya instituti olimlarining ma'lum qilishicha, ushbu tutilish to'liq shakldagi halqasimon tutilish hisoblanib, tutilishning to'liq fazasida quyosh yuzasining 99,4% ni tashkil qiladi. Quyosh tutilishi to'liq fazasining davomiyligi 38 sekundga teng bo'ladi. Quyosh tutilishi Toshkent vaqti bilan 10:01 da boshlanishi haqida xabar qilgan edik. Ushbu astronomik hodisa Afrika, Arabiston yarım oroli, Yevroosiyo, Yapon va Malay arxipelagi hamda Avstraliya hududlarida joylashgan 111 ta davlatda kuzatiladi. Mamlakatimizning ham barcha hududida qisman quyosh tutilishi kuzatiladi. Quyosh tutilishining eng katta qiymatiga erishgan vaqti respublikaning shimoli-g'arbiy hududlarida, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida quyosh yuzasining 39% dan 50%gacha bo'lgan qismi. Buxoro, Navoiy, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo, Toshkent, Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida esa quyosh yuzasining 58% gacha bo'lgan qismi oy tomonidan to'siladi. Ayni daqiqalarda Toshkent shahrida ijodiy guruhimiz quyosh tutilishi jarayonini kuzatishyapti. Bizlar bilan bog'lanamiz. Ushbu noyob astronomik hodisa haqida bizga ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rahmat Donoxon. Ayni paytda biz Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan davlat maktab internatidamiz va bu yerda mana hozir quyosh tutilishi jarayonini kuzatish boshlandi va ushbu quyosh tutilishini bugun 100 dan ortiq dunyoning 100 dan ortiq mamlakatlari kuzatish imkoniga ega bo'lishadi va aynan 14 davlat bu hodisani to'liq kuzatish imkoniga ega. Bizning O'zbekistonda ushbu jarayon qisman quyosh tutilishini biz kuzatish imkoniga ega bo'lamiz. Ayni paytda bu yerda mana teleskoplar orqali kuzatish jarayonlari boshlandi va hozir biz ushbu noyob tabiat hodisasi haqida ma'lumot olish uchun Astronomiya instituti direktori o'rinbosari Yusufbek Tillayevga yuzlanamiz. Assalomu alaykum Yusufbek aka, ushbu tabiat hodisasi yilida necha marta kuzatilishi mumkin? Umuganda bu hodisa 1 yilda 2 marta, 3 marta kuzatilishi mumkin, lekin bular to'liq emas, qisman tutilish hodisasi bo'ladi. Endi to'liq tutilish hodisasi bo'lsa, bitta hududda 200-300 yilda bir marta kuzatilishi mumkin. Mana esinglarda bo'lsa, o'tgan yilning oxirida ham 26 dekabrda ham mana qisman tutilish hodisasi ro'y bergan edi. Mana bu yildagi mana kunning eng mana astronomik kun 21-iyun bu eng qisqa tun va eng uzun kun bo'lgan mana shu astronomiyada quyosh turishi kuni deb nomlangan kunda mana quyosh turishini kuzatyapmiz, guvoh bo'lyapmiz. Aytib o'tganingizdek, bu hodisa 10 dan ortiq mamlakatlarda to'liq tutilish shaklida kuzatiladi. Halqasimon tutilish shaklida kuzatiladi. Bu mamlakatlar Arabiston yarim oroli, Hindiston yarim oroli va undan keyin mana shu Hind okeani orqali Malay arxipelagidagi mamlakatlar. Ularda shu halqasimon tutilishni kuzatish imkoniyati bo'ladi. O'sha hududdan shimolroqda yoki janubroqdagi mamlakatlar bu hodisani qisman tutilish shaklida kuzatishadi. Jumladan bizning O'zbekistonimizda ham bu jarayon mana Toshkent hududida quyosh gardishining 51% yopiladi. Mamlakatimizning janubiy viloyatlarida, mana xususan Surxondaryo viloyatida, Termiz shahrida bu hodisa demak kattaroq qiymatga ega bo'ladi. Quyosh gardishining 63% yopiladi. Umuman bu hodisani mohiyati haqida gapiradigan bo'lsak, bu biz koinotdagi 3 ta jismning bitta to'g'ri chiziqqa turib qolishi bilan bog'liq: quyosh, oy va yer. Mana shu oy o'rtada bo'lganligi uchun undan soya hosil bo'ladi. Diametri 200 kilometrdan 270 kilometrgacha bo'lgan soya yer sirtida yurib boshlaydi. Odatda bu soya shu g'arbdan sharqqa qarab yurib boshlaydi. Shuning uchun birinchi mana Saudiya Arabistoni, Yaman, Ummon mamlakatlari kuzatadigan bo'lsa, 1-2 soatdan keyin Hindiston mamlakatining shimoliy qismi, mana shu poytaxt shaharlarida va Bangladeshda kuzatishlar mumkin bo'ladi. Undan keyin okean orqali bu mana shu aytib o'tganimdek Malay arxipelagi va Osiyo Sharqiy Osiyoning janubiy qismida kuzatiladi bu hodisa. Hozir mana ayni paytda ushbu hodisani internet orqali ham yurtdoshlarimiz kuzatish imkoniga ega bo'lishyapti. Bu yerda bo'lib o'tayotgan jarayonlarni YouTube kanali orqali to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatilib borilmoqda va mana shu YouTube orqali qancha
odam qancha umuman tomoshabinni qamrab olish imkoniga mavjud? Albatta, internet imkoniyatlari cheksiz. U yerda juda ham ko'plab hozir demakki, muxlislarni yig'ishimiz mumkin va astronomiya havaskorlarini yig'ishimiz mumkin. Ta'kidlab o'tishimiz kerakki, mana shu hodisaga bag'ishlab biz Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktab internatida anjuman tashkil qilganmiz. Anjumanimiz endi hozirgi sharoitdan kelib chiqqan holda onlayn, masofaviy tarzda bo'lyapti va mana shu yerdagi meni hamkasblarim teleskopdagi tasvirlarni onlayn tarzda ham o'quvchilarga, o'qituvchilarga va ularning ota-onalariga yetkazib beryapti. Bundan tashqari YouTube orqali to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya bo'yicha jahondagi shu ko'plab mamlakatlarga translyatsiya qilinyapti. Ta'kidlashim joiz, bizda xalqaro hamkorlik doirasida mana Dubay astronomiya markazi, undan keyin xalqaro astronomiya hamjamiyati mutaxassislar bilan hamkorlikda bir-birimiz bilan mana shu tasvirlarni almashishga kelishib olganmiz. Bir vaqtning o'zida bizning O'zbekistondagi tomoshabinlar yoki internetdagi muxlislarimiz bir vaqtning o'zida ham Dubaydagi, ham misol uchun Hindistondagi, Jakartadagi shu kabi tasvirlarni ko'rib turishlari mumkin va o'z navbatida bizdan olinayotgan kadrlarni ham butun jahon ko'rishi mumkin. Qadrli teletomoshabinlar, mana bu yerda teleskop turibdi va mana shu teleskop orqali hozir mana shu noyob tabiat hodisasi kuzatilmoqda. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchi edim. Ushbu tabiat hodisasini quyoshga shunchaki tikilish juda ham zarar. Unda mana bunday maxsus ko'zoynaklar yordamida yoki durbinlar va teleskop yordamida kuzatish kerak bo'ladi, chunki quyoshga tikilib qarash u ko'zga ta'sir o'tkazadi. Quyosh tutilishining eng cho'qqisi, ya'ni 51%ga yetishini biz soat 11 dan 24 daqiqa o'tganda kuzatish imkoniga ega bo'lamiz va bu haqda biz keyingi dasturlarimizda yana batafsil ma'lumot beramiz. Bizda hozircha shular edi, studiya. Taqdim etilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Darhaqiqat, hodisa ro'y beradigan davlatlar ichida Kongo Demokratik Respublikasi, Markaziy Afrika Respublikasi, Sudan, Janubiy Sudan, Efiopiya, Saudiya Arabistoni, Eritreya, Yaman, Ummon, Pokiston, Hindiston, Xitoy va Tayvan kabi 14 ta davlat aholisi to'liq shakldagi halqasimon quyosh tutilishini kuzatish imkoniga ega bo'lishyapti. YouTube internet tarmog'iga joylanayotgan videolardan buni ko'rish mumkin. Halqasimon quyosh tutilishi hodisasi dunyoning turli nuqtalarida jonli translyatsiya qilinmoqda va biz yuqorida aytib o'tdik bu haqida ham. Masalan, Hindiston va Pokistonda birgina Dubay astronomiya guruhining YouTube video hostingidagi sahifasining o'zida Birlashgan Arab Amirliklari, Saudiya Arabistoni va Ummon kabi davlatlardagi holat namoyish etilmoqda. Minglab insonlar ushbu noyob hodisani jonli kuzatish imkoniga ega bo'lishyapti. Tasvirlar xuddi maxsus ko'zoynak taqqandek holda ko'rsatilmoqda. Guvohi bo'layotganingizdek, onlayn tarmoqda insonlar ko'rish bilan bir qatorda o'z fikrlarini izoh shaklida qoldirishyapti. Eslatib o'tamiz, istalgan fuqarolar voqeani O'zbekiston Astronomlar Ittifoqining YouTube kanalidagi rasmiy sahifasida ham tomosha qilishlari mumkin. Davom etamiz. Bugungi noyob astronomik hodisa respublikamizning janubiy hududi Surxondaryoda ham kuzatilayotgan bo'lib, quyosh tutilishining qiymati 63% ni tashkil etadi. Ayni daqiqalarda biz Termiz shahridan muxbirimiz bilan bog'langanmiz va bu noyob hodisa haqida ma'lumot olamiz. Rahmat studiya. Assalomu alaykum, qadrli hamkasblar. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Ta'kidlangandek, ayni damda Surxondaryo viloyatida noyob tabiat hodisasi quyosh tutilishi jarayoni boshqa viloyatlarga nisbatan yuqori ko'rsatkichda kuzatiladi. Xo'sh, buning sababi nimada? Bu savol bilan men Termiz davlat universiteti fizika kafedrasi yetakchi doktoranti Azamat Norboyevga yuzlanaman. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Qadrli vatandoshlar, qadrli yurtdoshlar. Mana bugun yurtimiz bo'ylab noyob astronomik hodisa quyosh tutilishi jarayoni sodir bo'lib turibdi. Demak, buni biz aynan Surxondaryo viloyatida eng ko'p tutilishini sababi, demak, bu Surxondaryo viloyati O'zbekistonni boshqa viloyatlariga qaraganda tutilish chizig'iga yaqin joylashganligi. Ya'ni bugungi kunda quyosh tutiladigan, ya'ni tutilish chizig'i Kongo Demokratik Respublikasi, Markaziy Afrika Respublikasi, Janubiy Arabistonni janubiy qirg'oqlari, Eronni janubiy qirg'oqlari, Pokiston, Hindiston davlatlarida juda ham yaxshi tutiladi, ya'ni to'liq tutilish xususiyatiga ega. Ya'ni bizni Surxondaryomiz mana shu zonaga yaqin joylashganligi uchun ham bizda juda o'sha tutilish darajasi yuqori, ya'ni 63% dan yuqori hisoblanadi.
biz bunu bemalol kerakli asbob uskunalar yordamida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ayni damda o'sha quyosh tutilish jarayoni boshlandi bizlarda. Va aytishimiz mumkinki, quyosh tutilish jarayoni biroz quyoshni xiralashganligini his qilish mumkin oddiy ko'z bilan ham. Shu yerda mutaxassislar o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali, ko'zoynaklar orqali va durubinalar orqali quyosh tutilishini kuzatish xavfli ekanligini aytishdi-da. Xo'sh, bu jarayonni o'sha qo'l bola usulda yoki xavfsiz qanday kuzatishimiz mumkin? Shu haqda tavsiya bersangiz. Albatta, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan bu holat, ya'ni quyoshga to'g'ridan-to'g'ri qarash bu ko'zni ko'rish reseptorlariga juda yomon ta'sir qilishi mumkin, chunki quyosh teleskoplarida ham quyoshga to'g'ridan-to'g'ri qaralmaydi. Endi bunda asosiy eng xavfsiz usullardan biri o'sha bitta qog'ozdan dumaloq tirqichcha ochamiz, ikkinchi qog'ozni ekran qilamiz. Ikkalasini bir-biriga ushlab tursak, demak quyoshni tasviri pastdagi qog'ozdagi tasvirda hosil bo'ladi. Eng xavfsiz usullardan bittasi mana shu usul hisoblanadi. Oldingi qo'l bola usullarida edi, masalan, CD disklar yoki bo'lmasa rentgen qog'ozlari yoki bo'lmasa kuydirilgan shishalar, bularda uzoq muddat quyoshga qarab turganimizda, demak u to'liqligicha bizni ko'zimizni himoya qila olmaydi. Uzoq muddat tikilib turganligimiz uchun bizda ko'zimizda ko'rish reseptorlariga salbiy ta'sir qilishi mumkin bo'ladi. Shu jarayonni ko'rsatib berish imkoniyatimiz bormi? Shu jarayonni ko'rsatib berish imkoniyatimiz bor. Bu jarayonda mana oddiy o'sha qog'ozni olamiz. Qog'ozda mana bunday yumaloq tirqichchani hosil qilamiz. Yumaloq tirqichchani hosil qilamizda, hosil qilganimizdan keyin demak mana buni mana shunday ko'rinishda ushlaymiz. Ushlasak, demak mana pastdagi qog'ozda quyoshni tasviri hosil bo'lyapti. Hozirgi paytda quyoshda tutilish darajasi unchalik hali yetarli darajaga yetmaganligi uchun mana bu shaklda o'zgarish hosil bo'lmayapti. Mana bir burchakda ozgina qorayish hosil bo'lyapti. Quyosh tutilish darajasi ortib borgan sari bu yerda xuddi kechasi oyni tasvirga o'xshagan mana shu yerda tasvir hosil bo'ladi. Yarim oy holatdagi tasvir hosil bo'ladi. Mana shu usulda ko'rsak, o'zimiz quyoshga teskari o'girilgan holda, o'zimiz ham quyoshda to'g'ridan-to'g'ri qaramaymiz. Teskari o'girilib, mana shunday holatda mana shu tasvirni ko'rishimiz va atrofdagilarga namoyish qilishimiz ham mumkin bo'ladi. Eng xavfsiz usullardan biri shu. Va juda ham oddiy va juda ham xavfsiz usullardan biri. Shuni yana bir holat, aynan ertaga 22 iyun sanasi yana bir tabiat hodisasi deyishimiz mumkin. Bu eng uzoq kun va eng qisqa kun hisoblanadi. Xo'sh, buning davriylik oraliq soati, masalan, qancha vaqt quyosh nur sochadi va qancha vaqt kun bo'ladi? Shu haqdagi ma'lumotlar bormi? Shu haqdagi ma'lumotlar, demak, quyosh o'zining ekliptikadagi harakati mobaynida 4 ta asosiy nuqtadan o'tadi. 4 ta asosiy nuqtadan. Bu birinchisi 21 mart, ikkinchisi 22 iyun. Demak, bu 21 mart bahorga tengkunlik deyiladi. 22 iyun bu yozgi quyosh turish nuqtasi, 23 sentyabr bu kuzgi tengkunlik nuqtasi va oxirgisi 22 dekabr bu qishki quyosh turish nuqtasi. Ya'ni yozgi quyosh turish nuqtasida kun bilan tunni solishtiradigan bo'lsak, eng uzoq kun noyob astronomik hodisa sifatida eslab olinadi. Qadrli yurtdoshlar, ayni Surxondaryo viloyatida quyoshning eng yuqori tutilgan cho'qqisi bu vaqti soat 11 dan 15 daqiqa o'tganda kuzatiladi. Ijodiy jamoamiz bilan ana shu davrda, ana shu vaqtda yana bir bor sizlar bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Rahmat e'tibor uchun. Taqdim etilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Albatta, biz bog'lanishlarimizni hali davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, Toshkent vaqti bilan 10:01 da boshlangan quyosh tutilishi jarayoni soat 12:51 da yakuniga yetadi. Uning maksimum fazasi esa 11:24 da kuzatiladi. Shu paytda oy quyosh yuzasining 51%ini to'sadi va bu vaqtda quyoshning gorizontdan balandligi 68 darajani tashkil qiladi.
Toshkent shahridan esa quyosh tutilishining umumiy davomiyligi 2 soat 49 daqiqani tashkil etadi. Noyob astronomik hodisani soat 11:00 dagi yangiliklar 24 dasturimizda ham batafsil yoritishga harakat qilamiz. Halqasimon quyosh tutilishi deb quyosh yuzasining markazi oy tomonidan to'silganida soya atrofida ingichka yorug' halqa hosil bo'lishiga aytiladi. Quyosh tutilishining halqasimon bo'lishi oy va yer orasidagi masofaning odatdagiga nisbatan kattaroq bo'lishi bilan izohlanadi. Oy yerga qanchalik yaqin paytda tutilishi bo'lsa, quyoshning shunchalik katta qismi to'siladi. Dasturimizda